Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah. Savol yaptılar. Bazılar eşek sote yaptı Xitoylarga. Bu ki yani biz yeme yapmış. Sote yapmış Xitoylarga degende kılıp. Nega sote yapsılar dese biz tozal yapmış dermiş yani. Bu ki yani eşeklerden tozal yapmış. Yani eşek kubay pizza. Hakikler de tozal yap. Xitoylarga sote yapmış degende ava. Eşek haram. Hazır günde bunge icma var. Bu hakikatta ixtiloflik mesele emas aslında hazır günde. O'tmishda bazı marjuh xiloflar bo'lgan, lekin hozirgi kunda bu masalada ixtilof, zarracha ixtilof yo'q. Bu fuqaholar o'rtasida ijek harom. Nahy an-nabiy sollallohu alayhi vasallam an luhumil humuril ahliyya. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xonaki ijek go'shtlardan qaytardilar degan. Endi bunga ko'p to'xtalmoqchi emas biz. Ijek harom bo'lgandan keyin Rasululloh hadisda aytganlarki, innalloha idza harrama shay'an harrama thamana. Alloh agar bir narsani harom qilsa, shuning samanini, pulini ham harom qiladi. U bizga sotdimi, boshqaga sotdimi, farqi yo'q. Chunki bu inson gunohga yordam bergan bo'ladi. Ma'siyatga yordam bergan bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudlarni shuning uchun la'natlaganlar. La'anallohu al-yahud hurrimat alayhim ash-shuhum fa'adabu fa'ba'u fa'akalu samana. Alloh bu yahudlarni la'natlasin. Ularga hayvonlarning yog'i harom qilingandi. Ular nima qildi? Ular hayvonlarning yog'ini olib, eritib, yog' qilib sotib pulini yishdi. Ana hozir xuddi mana savolda aytilgandek, ha biz yeganimiz yo'q. Biz tozalayapmiz. Bekorga ham yotibdi-ku shu o'lib, sasib. Shuni tozalayapmiz, Xitoylarga sotayapmiz deydi. Ana bu ham yahudlar ham xuddi shunaqa qilgan. Biz yeganimiz yo'q. Yog'ini eritib sotayapmiz degan. Shuning uchun hozir ularni la'natlayapti Rasululloh. Shariatga xiyla qilganligi uchun. La tuhillu maharim Allah bi adnal hiyal. Hadis bu ham. Allah harom qilgan narsalarni bir arzimas xiylalar bilan halollamaylar deganlar. Yahudlarda Alloh taolo maymun to'ng'izga aylantirib tashar xiyla uchun. Ularga shanba kuni ov qilishni harom qilgandi. Alloh ularga imtihon tarzida keyin baliq ov qilishni harom qilsa, baliqlar shanba kuni suv ustiga chiqib yurardi. Ittatihim haytanuhum yawm sabtihim va yawm la yasbituna la ta'tihim. Oyatda aytgandek, baliqlar shanba kuni suv ustiga chiqib yurardi. Shanba o'tsa kelmasdi. Ular bunga chidib tura olmasdan juma kuni turdi tashlab, yakshanba kuni tortib olib, mana biz shanba kuni ovlaganimiz yo'q deyishdi. Shunda Alloh taolo ularni qulna lahum kunu qiradatan khasin. Oyatda aytdiki, biz ularga shu maymunga, xor maymunga aylaninglar deb tashladik dedi. Allohning shariat bilan o'ynashganligi uchun. Shuning uchun mutlaqo bu harom. Xitoyga sotadimi, kalbasaga sotadimi? Ana o'zida mana shunaqa o'lgan mol bormi, eshak bormi, nima bo'lsa, borib kalbasaga topshirib keladi. Bu harom. Uning ortidan kelgan pul sizga harom. Mutlaqo foydalanish halol emas. Alloh a'lam.